21 million so'radi. Siz so'rayapsiz. 21,5 so'rashibdi. Siz 22 qiling. Nima? Siz qayerdan keldingiz? Balandroq so'rabdir. Bittadan akti bosib qo'yinglar. Biz Qashqadaryo viloyati Qarshi Karvon mol bozoriga yetib kelganmiz. 25 yanvar sanasi bilan akalarim, hafta kuniga, yakshanba aytib o'tganimdek. Mana, buni nechi pul deyapmiz, aka? Assalomu alaykum. 25 million so'm. Bolasi shumi? Bolasi shu, urg'ochi. Urg'och nechinchi balasi? Birinchi balasi akalar, g'unojincha, xudo xohlasa 25 million so'm. Mana, sut qanaqa ekan, aka? 6 litr garantiya. 6-7 litr akalar kuniga, xudo xohlasa garantiyasi bor. Bozor nechi pul qildi, aka? Bozor 19-20 so'rayapti. 19 20. Bu yoqda ham xudo xohlasa savdo ketyaptimi? 21,5 so'rab turibdi bozorda. 21,5 gacha bor. 22 xudo xohlasa olib ketaversinmi? Yo'q, kelishtiramiz 22. Qora, zo'q bo'lki. Qayer savdosi bo'lyapti hozir? Shunimi? 21 million so'radi. Siz so'rayapsiz. 21,5 so'rashibdi. Siz 22 qiling. Nima? Siz qayerdan keldingiz? Balandroq so'rabdir. Siz qayerdan keldingiz? Aytdim. Bloger. Bloger man. Aka, 21 so'radim. Ha. Bu aytyapti, 23 ber deyapti. Men nomard aytdimmi? 21. Bu 23 ber deyapti. Ha, ha. Men nomard yo'lin qildim. Yo'q, yaxshi so'ragansiz. Endi 21,5 bozor qilibdi deganlari aytyapman. E, 22 ni qo'ying, kelishaylik. Aka, 23 ni qo'ying, 22 ni qo'ying. O'kicha bo'lsa edi. Aytdim sizga. O'kicha bo'lsa. Yo, shunday shunday. 30 boqib aytgandim aka. Aka ham chiroyli so'rabdi. Bermaganingizga berasizmi 21,5 ga? O'shada. Ha, o'sha baland bo'lib ketadi, mana olmaydi. Ko'rdingmi? Mana Mayli. o'zi anaqa qiladi. Bo'ldi, bo'ldi, mayli. Savdo bo'lyapti akalar. Ha, o'sha. Zo'qqa bir kilo olsang olmasang aytaman. Bitta so'rab ketaman. Bitta so'rab ketaman. Bo'l. Ko'ring, qani savdo ham kutib ko'ramiz. Mana Baraka bo'lsin. Dehqon oldi ya mana. Bo'ldi. Sani ham ko'ymaysan, bu ham ko'ymay. O'rtadan bir nima deyman. Lekin u 23 yili sotuv, mayli, keragi yo'q. Nima deb aka? Aka, mana hurmatiga qilib so'radim, hayla pulni olasan, bersang ber, bermasang ham o'zing bilasan. Mana moling, mana san. Mana bu yoq u bu degan uchun aytdim. Bo'ldi 21,5, sandan ikkita so'ramay, ikkita ip qo'yib bersang, oldi, undan ziyod bo'lsa sotuv. Man senga agar bir nima Bermadim aka. Aka, man bir nima deyotganim yo'q. Lekin menga qarang, undan ziyod Aka, u pulni 22 ga ham bermadim ertalab kirgan payt. Menga qarang, yapti eshitding. Siz ular odamlarga qaramang. Siz barakani bering, rozi bo'lsa olsin. Mol qilasizmi aka? Mol qilaman, man sizga aytaman, man. Dehqon ekan aka, berib yuboring. Aka, просто hurmating uchun aytdim. Agar 22, 23 oladigan bo'lsa, olaversin. Pajal, sen oldi ochiq. Muborak. Mol qilaman. Ketdi akalar. Ay, olib sotar bo'lsa pulga bermayman.